xorijga chiqish vizasi stikerini olish uchun blankalarni Telegramda yuklab olish mumkin. Telegramda maxsus bot ishga tushirildi. Uning yordamida migratsiya va fuqarolarni rasmiylashtirish, over bo'linmalarda to'ldirilgan blankalarni bepul olish imkoni yaratildi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi va Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi Passport Info UzBot botini ishlab chiqdi. Uning yordamida vaqtinchalik ro'yxatga turish, doimiy propiska, pasport olish, chet elga chiqishga ruxsat berish stikerini olish, fuqarolik olish yoki undan voz kechish, chet eldan mehmonlarni taklif qilish va boshqa harakatlarni rasmiylashtirish uchun zarur blankalarni buyurtirish va yuklab olish mumkin bo'ldi. Shuningdek, u yoki bu davlat xizmatini olish uchun kerakli hujjatlarning ro'yxatini ham buyurtirish mumkin. Ma'lumotlarimiz sizlarga ma'qul bo'lgan bo'lsa like, ma'qul bo'lmagan bo'lsa dislike tugmasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.